Ballarımızdan koyun berip atırken sizlerge rahmet. Qonunchimiz cheksiz. Rahmet. Prezidentlerimizдің quvonchina esa jetmaydi-ku. Shu mana bag'alarni siylab shu chaqirib atgan mingdan rahmat sizlarga. Farzandlarni xursand qilayotgan homiylarimiz. Mana bizda bugun katta bayram. 35 ta bolajonimiz xatna qilinyapti. Ketdik bolajonlar, kelinglar. Hammalarimizga kirib keltirgan bu elimizning, mamlakatimizning 35 yıllık Harislik bayramı kutlu mübarek olsun. Bayramga bir qo'shaloq to'y sifatida mine Qoraqalpog'iston Respublikasında 35 balaga sünnet to'y qilib berilib atiribdi. Осы балаларға жақсылық еткен салларға көп рахметімізді айтамын. Мен өзім баламның несіне атынан. Мен балам сөйлей алмаған, мен бәрібір мен анаман. Ko'rib turibsizlar, mana Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan tashkil qilingan mana shu 35 nafar boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan oilalar uchun tashkil qilingan xatna to'yi yurtimizdagi saxovatpesha insonlarning xayriyalari hamda Vaqf xayriya jamoat fondining xayriya mablag'lari hisobidan amalga oshirilmoqda. Assalomu alaykum azizlar. 2026-yil 2-avgust yakshanbada biz mehmondo'st Qoraqalpog'istondamiz. To'yga qatnashuvchi kichkina bolalar hammasi mana shu sotsial qo'rg'onga muhtoj bo'lgan shang'aroqlar bo'lib hisoblanadi. Xudo xolasa azmi to'y oxirinda qo'llarni sovg'alarni berib, yanada qalblarini bir quvontiramiz degan umid bilan turibmiz. Mana shunday xursandchiliklar o'zidan o'zi bo'layotgani yo'q. Yurtimizdagi saxovatpesha insonlarni, sizlarning ko'magingiz bilan qarang, bu bolajonlarni ko'zi chaqnab turibdi. Bizni qo'llashdan, yurtimizdagi haqiqiy yetim yesir miskinlarning ko'nglini ko'tarishdan ulug' ish yo'q. Mana shunday ishlarda, xayrli ishlarda bosh-qosh bo'ling. Barcha yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga rahmat. Bularning ko'zidagi quvonchini, xursandchiligini ko'rib, o'zimiz ham bag'oyatda xursandmiz. Sovg'a yoqdimi? Ha? Xursandmisiz? Vaqf xayriya jamoat fondi